Yili nechi, uka? Yili 13, aka. 2013-yil. Qancha yurgan bu? Tabloda 138 ming. Oddiysiki, tabloda 138 ming, o'zi 7 круг mi? Yo'q, Ha. 2-3 круг yurgan. 2-3 круг yurgan, qaytardingda? Yo'q, qaytarganmiz. Olib kelganda shunaqa edi. Mana bu salonlarning holati. Salonni endi bitta yaxshi химчистка qilish kerak ekan. Mana bu orqalarning holati. Bitta bagajni oching, qani, uka. Monitorlar qo'yilgan. Moshina 70 ekan. To'rtta balon o'rta holatda. Bagaj. Bu Qarshinikimi moshina, uka? Metan, gazda. Gilam tashlashgan. Краска si qayerda bor, uka? Краска si oldi крыло da bor, eshik uchida bor, ham bu yerda. Ha, eshik, oldi крыло, kapot. Kapoti bilmadim, lekin kapotni tekshirganimiz o'zim ham. Ikki suyaklar butun. Motor ходовой lari qanday? Motorlari ham yaxshi. Nima kamchiligi bor, uka? Kamchiligi endi bilmadim, ustaga ko'rsatib oladi, lekin minish kerak mashina. Mashina ходовой lari zo'r. Motorlar yaxshi. Bo'lish nechi pul? Bo'lishini точка si 6100.